Salam muhlislar. Ushbu video pop qiroli Michael Jacksonning farzandlari haqida. Michael Jackson pop madaniyatida yorqin iz qoldirdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Michael ko'p bolali oilada voyaga yetgan. Uning otasi farzandlarga nisbatan juda ham qattiqqo'l bo'lgan. Bu esa Michaelning ruhiyatida ko'proq ta'sir qildi. Ulg'aygach yulduzga aylangan Michael musiqa qiroli Elvis Presleyning qizi Liza Maria Presley bilan turmush qurgan. Ularning turmushi uzoqqa bormadi. Lekin oradan ko'p o'tmay uning hayotida hech kim tanimaydigan hamshira Debbie Rowe paydo bo'ldi. Xabarlarga ko'ra, Michael qiz bilan vitiligo kasalligini davolash uchun Avstraliya klinikasida tanishgan. Michael va Rowe'ning turmushi ma'lum shartlarga ko'ra qurilgan. Michael chindan ham ota bo'lishni istar. Rowe esa unga yordam berishga qaror qilgan edi. Shundan so'ng sun'iy urug'lantirish yo'li bilan Prince Michael Joseph Jackson va Paris Michael Catherine Jackson dunyoga keldi. Rowe o'sha zahoti bolalarga bo'lgan har qanday huquqlardan voz kechgan. Buning uchun Michael Beverly Hillsdagi hashamatli qasrini sovg'a qilgan. Lekin tez orada shartnoma buzildi. Shartlarga ko'ra Rowe buni sir saqlashi kerak edi. Ammo hamshira qiz jurnalistlarga bu haqda ma'lumot berdi va barcha boyligini yo'qotdi. Yulduzning 3-chi farzandi Michael Jackson 2 surrogat ona ishtirokida dunyoga kelgan. Shuningdek, Michaelning o'limidan so'ng Rowe farzandlar Michaelniki emasligi haqida ham aytib o'tgan. Prince Michael Joseph Jackson, menejer va rejissyor. 2009-yil Michael Jackson vafot etganida uning katta o'g'li atigi 12 yoshda bo'lgan. Qizi 11 yoshda. Kenjasi esa 7 yoshda edi. Hozirda ularning barchasi ulg'aygan. Yulduzning katta o'g'li rejissyorlik va prodyuserlikka qiziqadi. U kliplar suratga olish bilan shug'ullanadi. Shuningdek, universitetda biznes menejeri bo'yicha tahsil ham oldi. Bundan tashqari zo'ravonlikdan aziyat chekkan bolalarga yordam berish, uysiz va afroamerikaliklarni qo'llab-quvvatlash tadbirlarida faol ishtirok etadi. 2020-yil koronavirus pandemiyasi sababli shifokorlar uchun oziq-ovqat, kambag'allarga kerakli mahsulot va dori vositalarini yetkazib berishni yo'lga qo'ydi. U tez-tez velosipedda yurishni yoqtiradi. Velosipedni tezkorlik bilan haydash unga muammolarni unutish va erkinlikni his qilishga yordam beradi. Paris Michael Catherine Jackson, model va aktrisa. Paris otasining o'limini juda qattiq qabul qildi. Hattoki u o'z joniga bir necha bor qasd qilishga ham urinib ko'rgan. Otasining dunyodan ketishi tufayli u hayotidagi ma'noni tamoman yo'qotgan edi. U hech kimni ko'rishni xohlamas, hech kim bilan muloqot qilishni istamas edi. Shunchaki yashashni yomon ko'rib qolgandi. Yaxshiki, 15 yoshli qizning uning sog'lig'i bilan psixologlar jiddiy shug'ullandi va nihoyat mutaxassislar Perisga yordam berishga muvaffaq bo'ldi. Otasining vafotidan keyin u ukasi va buvisi bilan yashay boshladi. Buvisi ham nabiralarining yaxshi yashashi uchun bor kuchi bilan harakat qildi. Perisning bir orzusi bor edi: onasini topish. U maqsadiga erishdi, ammo Rowdan darhol ko'ngli qoldi. Balki ularning dunyosi turlichaligi uchundir. Oradan ko'p o'tmay u onasining davosiz kasallikka uchragani haqida xabar topdi va oradagi munosabatlarni qayta tiklashga qaror qildi. Paris chindan ham go'zal qiz. U model va aktrisa sifatida jurnal muqovalarida tez-tez ko'rinish beradi. Teledastur va videofilmlarda rol ijro etadi. 2018-yil uning ishtirokida Xavfli biznes badiiy filmi namoyish etildi. Shuningdek, u futbolchi Chester Castello bilan turmush qurdi va ko'p o'tmay ularning turmushi barbod bo'ldi. Perisning eng yaqin insonlari akasi va ukasi. Ular pul yig'ib, Michael Jacksonning Neverland ko'chmas mulkini qayta sotib olishni orzu qiladi. Chunki ular bir vaqtlari o'sha yerda juda baxtli hayot kechirgan edi. Michael Jackson 2 jang san'ati bilan shug'ullanadi. Jacksonning kenja o'g'li uchun surrogat ona bo'lgan ayol kim ekanligi hali ham noma'lum. Prince 2 oilada Blanket degan nom olgan, ammo u ulg'aygach o'z ismini o'zgartirishga qaror qildi. Endi uning ismi Biggie Jackson. U xususiy maktabda ta'lim oladi va bo'sh vaqtlarini jang san'ati bilan shug'ullanishga bag'ishlaydi. Biggie 18 yoshga to'lganida mustaqil yashashga qaror qildi va buvisini tark etdi. U ommo e'tiboriga tushishdan qochadi va yakka turmush tarzini olib boradi. Xalqning oldida faqatgina uni xayriya tadbirlarida ishtirok etganida ko'rish mumkin xolos. U temperament jihatidan akasi va opasidan tamoman farq qiladi va ilmiy faoliyatga ishtiyoqmand bo'lib, o'qishga jiddiy yondashadi. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.